Assalomu alaykum, Asaka Store obunachilari. Bugun sizlar bilan yo'limizdan chiqqanki odamga стеклочехол ini bepulga yangilab beramiz. iPhone modelini 11 dan 14 Pro gacha, Samsung modellarini barcha A modellarini стеклочехол ini bepulga yangilab beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Opa, bir minutga mumkinmi? Bizda 13 Max, 13 Pro, 13 ni o'ziga aksiya ketyapti. Bizni Asaka Store kanali bilan Telegram kanaliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, AirPods ham sovg'amiz bor. Стекло bilan чехол bera olamiz. Vaqtingiz bo'lsa, biz do'konimizga boramiz. Bitta стекло tayyor. Bitta чехол tanlasangiz. Telefonlari Rahmat katta. Va xudo xohlasa yana aksiyalar bo'ladi. Shu kanalni kuzatib borsangiz, yana sovg'ali to'lov o'yinlar o'ynaymiz. Rahmat katta. Sizlar ham obuna bo'linglar. Assalomu alaykum. Qanaqa telefon ishlatasiz? iPhone 1. Asaka Store'dan hozir bonuslarimiz ketyapti. iPhone 11 ishlatadigan odamlarga sovg'amiz bor. Стекло чехол. Agarda kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, AirPods ham qo'shib beramiz. Obuna bo'lganmiz? Instagram, Telegram. Farqi yo'q. Obuna bo'lgan ekan. Vaqtingiz bormi hozir? Do'konimizga boramiz. Стекло чехол, AirPods beramiz, qani? Vaqtingiz bor? Telefoningiz tayyor bo'ldi. Стекло lar qo'yib qo'ydik, o'zi tanlagan чехол. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Do'stlar, bugun birodarlarimiz. Aka, qanaqa telefon sotasiz? 53. Samsung Asaka iStore tomonidan hozir aksiyalar ketyapti. Bonusli sovg'alar bo'lyapti. Samsung telefonlariga стекло чехол bonuslari bor. Sovg'a tariqasida. Chunki Asaka iStore kanaliga obuna bo'lganmiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, aka, obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi safar стекло чехол emas, AirPods ham qo'shib beramiz. Hozir faqat стекло чехол qilib bera olamiz. Mana telefonlari eskirib qolibdi. Hozir yangi qilib beramiz. Asaka iStore tomonidan. Bir boringlar. Mana hozirgi telefoningiz tayyor, стекло qo'yib qo'ydik. Bitta чехол tanlab bersangiz. Bo'laveradi. Yes. Rahmat sizlarga, yangi bo'lib qoldi. Asaka iStore'ga obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi safar AirPodslar bilan kattaroq sovg'alar beramiz. Rahmatinglar bersin. Rahmat. Hozirgi Buni daxsiz olamiz, akajon. Bo'ldi, bemalol. Asaka iStore'dan bonusli sovg'alarimiz ketyapti. Asaka iStore kanaliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, стекло чехол, AirPodslar beryapmiz. Hozir obuna bo'lganmisiz, aka, siz? Obuna bo'lgan. Bo'lganmiz. Agar vaqtingiz bo'lmasa, obuna bo'lganingiz uchun sizga подарка beramiz. Mana Asaka iStore'dan AirPodslarimiz. Keyin o'zingiz bitta fikringizni bildirib qo'ysangiz Asaka iStore tomoniga. Asaka zo'r ekan, halol ekan, zo'r ekan. Sizlar ham obuna bo'linglar. Hammasi rost. Yolg'on ishlamaydi ekan bularda hammasi. Rahmat sizlarga kattakon. Sening bir minutga mumkinmi? Qanaqa telefon ishlatasiz? 11 Pro. 11 Pro. Hozir Asaka iStore tomonidan sovg'ali aksiyalarimiz ketyapti. iPhone 11 ishlatadigan odamlarga стекло чехол bonusi beryapti. Agarda bizni kanalimizga obuna bo'ladigan bo'lsangiz, AirPodslar ham bonusi beramiz. Ha, vaqtingiz bor? Do'konimizga boraverasiz. Telefoningiz tayyor bo'ldi. Asaka iStore'ga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, yana sovg'ali aksiyalarimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, kuzatib borasiz. Charchamaysiz? Aka, qanaqa telefon ishlatasiz? 14 Pro Max aka. 14 Max ishlatasiz. Asaka iStore tomonidan hozir bonusli aksiyalarimiz ketyapti. 14 Pro Max ishlatasiz ekan. Asaka iStore'ga obuna bo'lganmisiz? Yo'q, bo'lmaganman. Bo'lmaganmiz. Bo'lmagan bo'lsangiz ham hozir iPhone 14 modellariga aksiya ketyapti. Bonus qilib beramiz стекло чехол lar. Agar obuna bo'lganingizda стекло чехол, AirPodslar berasiz. Hozir vaqtingiz bormi? Стекло yuz bo'ldi, endi чехол tanlasangiz. Hozir. Uni qo'yib bering. Ham hozir trend ekan, Pitaka чехол ni tanladi. Mana telefoningiz tayyor. Asaka Store'ga obuna bo'lib qo'ydingiz. Xudo xohlasa yana bunaqa ko'p aksiyalar bo'ladi. Kuzatib borasiz. Do'stlar, sizlar ham obuna.